Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan usta Sherali. Do'stlar, bu galgi video roligimiz har doimgidek shu tunikafon ishlarimizdan bo'ladi. Do'stlar, bu ishimizni faqat bukut tayyorlab berish xizmati, ya'ni Farg'ona viloyati Buvayda tumanida, ya'ni o'zimni mahallamda qilinib turgan ishlar bo'lganligi uchun ustanovkasiga unchalik vaqtimiz yo'q, faqatgina bukut tayyorlab berish xizmatini qilib beryapti. Mana shu ko'rib turgan tunikamiz 035 qalinlikdagi master tunikamiz 54 ming so'mdan bukib tayyorlab beryapmiz. Xo'p, tillaranglari bor, Toshkent tillarang, ya'ni zanglamaydigan. Hozirgi kunda metri 100 ming so'mlik tillarang ham shuni ichida bo'lyapti. Buni ichida mokri e'tibor beradigan bo'lsalang, mana shu yerdagi mokri tunika karnizlari va tunikamizni o'zi bo'lyapti. Do'stlar, 54 ming so'mdan bukib tayyorlab beryapmiz. Kimgadir mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ya'ni tunika fonni bukib tayyorlab berish, hattoki dostavka xizmatini ham xudo xohlasa qilib beryapmiz. Agar bukib tayyorlab berishni o'ziga bo'lsa ham, agar ustanovkasi bilan bo'ladigan bo'lsa ham bemalol telefon qilaverasizlar, ustanovkasi bilan ham qilib beraveradi. Faqat bu o'zimni mahallamda bo'lganligi uchun, bukib tayyorlab berishni o'zi bo'lganligi uchun bukib tayyorlab beryapmiz. Agar siz buyurtma beradigan bo'lsangiz, ya'ni zakaz beradigan bo'lsangiz, bir hafta ichida o'zimiz ustanovkasini ham qilib beramiz. Faqat ishimiz ko'pligi uchun bir hafta bizga vaqt kerak bo'ladi bo'shashimiz uchun. Do'stlar, bu ishimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Oltiqo'rg'on mahallasida qilib bitkazilgan ishimizdan ko'rishingiz mumkin. Bu yerda jami kvadrati 205 kvadrat chiqqan ishimiz. Do'stlar, bukib berishni o'zi bo'lib turgan bo'lsa, 205 kvadratniki mana shu yerda ko'rib turgan ishimiz 205 kvadrat bo'lib turgan bo'lsa, bu taraf gazrok, ya'ni o'stirmalari va bu taraflarda bor. Falasali 35 tunikamizni valnasi yo'q. E'tibor beradigan bo'lsangiz, Toshkent tunika minusovga chiqmaydi. Shuning uchun uncha valni ham bilmaydi. E'tibor beradigan bo'lsangiz, mana shu shokolad ham tunika xori qilib o'ralgan, lekin mana shu yuqa tunikaligi uchun mana shunaqa mana valna berib yuborgan. Ko'rishingiz mumkin mana. Bu tepadagi esa 35 master tunika, hech qanaqasiga valna ko'rmaysiz. Ko'pchilik so'rashadi, valna videoda ko'rilmaydi, ko'rinmaydi deganlar uchun mana mana shu narsa valna deyiladi, xoridagi. Mana bunda valnasi yo'q 35 tunikamizni pilisovga chiqib turgan Toshkent tunikamiz deb aytsak, mana shuni keladi. Bu yerda burchaklari ham bitta qo'lda chiqarib chiroyli qo'yib berilgan. Bu yerda karnizlar qo'yiladi. Karnoz ustiga tillarang, mana bunga o'xshagan palasalar bor, o'shalar qo'yib beriladi. Xudo xohlasa bitgandan keyin, oxiriga yetgandan keyin xudo xohlasa video roligini qilib chiqarishga harakat qilamiz. Albatta, videolarimizni o'qib turgan bo'lsa, bitta like bosib, kommentariyada o'zingizlarni fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Keyin mendan ko'pchilik so'rashadi, faqat tuniga fon qilasizlarmi, gips karton patolog qilasizlarmi, yo'qmi deb so'rashadi. Akalar, gips kartonga unchalik vaqtimiz yo'q, shuning uchun xo'p, bu darvozaxonamiz o'zi gips karton bo'lmoqchi. Gips karton qilib turgan ustakalarimiz bor, ya'ni bu taraflar. Bu taraflardan gips karton ishlari ketyapti. Pastki ayvonlarda. Xudo xohlasa hozir gips kartonchi akamizni ham nomerini qo'yib qo'yaman. Butun vodiy bo'yicha borib akalar ishlayveradi. Hozir gips kartonni ham narxini bilib beraman. Gips karton qanchadan bo'lyapti? Gips karton qancha? Kvadratni qancha qilyapsizlar gips karton? Lisini? Kvadrati lisi. 25-30 da. Kvadrati 30 mingga to'g'ri keladi shunda. 3 kvadrat bo'lsa 90 ming so'mga xohlagan turdagi figurani qilib berishadi. Xudo xolisi. 70 ming so'mdan 90 ming so'mgacha. Ustakalarimiz ham hech qanaqa figurasini qiziq yo'q. Agar mana shunaqa gips karton patolog qilgizmoqchi bo'lsalar, uylarning ichini ham butun vodiy bo'yicha xudo xolisi mana shu pastda nomerini qo'yib qo'yaman. Telefon qilaverasizlar, bu yerda patologini, ya'ni gips karton patologini bitgandan keyin video roligini ko'rsataman. Hozir bitmagan holatni ko'rib, bitta baho berib, kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldiraverasizlar dedim. Mana biz tunika fonni tayyorlab bergan ishlarimiz. Bu tarafi orqa tarafga o'tmadim. 205 kvadrat chiqqan joy, ya'ni 10 million 70 ming so'mga chiqib turgan tunikamizni boshdan oxirigacha ko'rsata olmadim. Uning uchun uzr so'rayman. Bitgandan keyin xudo xohlasa ozgina ishlarimiz bor. To'liqroq video roligini qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Albatta, bu gips kartonni esa video roligini 2 yoki 3 kunlardan keyin qo'yib berishga harakat qilaman. Gips karton bilmaydiganlar uchun 1.25 ga 250 bo'ladi eniga. Bitta lisida 3 kvadrat bo'ladi. 70 ming so'mdan 90 ming so'mgacha xohlagan turdagi gips karton patolog figurasini chiqarib qilib berishar ekan ustakamlar. Ustakamlar ozgina kameradan uyalishganligi uchun faqat hamma ma'lumotni o'zimga aytishdi. Shu ma'lumotni o'zingiz gapirib beravering deganlar uchun gapirib
bir yapmak ya. Akıllar gips karton kumaş olsaydı, ben şimdi pastayı telefon numarı, benim telefon kulağı orasıyla, usta kendimiz isimler, cemş bir kendimizi telefon kulup, ben şimdi ne kadar gips karton işlerdi, yapma gizli orasıyla. Tüm telefon ya müracaat olsa ise, hemen özümüz numaralar bilişerdi, ben şimdi ekrandaki numaralar. Tüm telefonda uzun tayarla bir işimi, ustan of gelsen farkı yok. Benim olal, bütün Uzbekistan boyunca, biz gel alaka geçik orasıyla, sizin yanımın yüzünüzde, ben şimdi ne kadar tüm telefon kulup bir anız. Sizler bilen usta şerali olasıyla, sağ olasıyla, selamet olasıyla.